Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz ATH UZ kanalidasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda deformatsiya perspektiv haqida gaplashamiz va o'rganib chiqamiz. Bu o'zi nima, bizga nima uchun kerak, qaysi rasmlarda foydalanamiz, nima maqsadda foydalanamiz? Hamma savollaringizga bugungi video darsligimizdan javob olasiz degan umiddaman. Undan oldin kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa, yoki bo'lmasam qaysi mavzuda video kerak bo'lsa, kommentda yozib qoldiring. Albatta, harakat qilamiz. Bu asan boshlaymiz. Keling, mana shu yerga biz hozir boshqa bir reklamani yopishtiramiz. Misol uchun, mana bu shu bannerni olib kelamiz, bu yerga tashlaymiz. Ozgina kichraytiramiz. OK tugmasini bosamiz bu yerdan. Endi bunga deformatsiya ishlatamiz. Keling, redaktor vanniga tushamiz-da, bu yerdan men aytib o'tgan deformatsiya perspektivasi tanlaymiz va unga birinchi qolip kiygizamiz. Mana do'stlar, endi bu yerdan market deformatsiya o'zining nimalari bor. Bu yerdan deformatsiyaning ustiga bir marta bosamiz, yon qismga tepaga ko'taramiz. Bundan so'ng pastga, bu yerga. Shuni esa mana bu yerga joylashtiramiz. Keling, aniqroq ishlashimiz uchun esa buni ozgina yaqinlashtiramiz. Ko'rib turganingizdek, qancha yaqinroq qilib rasmni aniq tiniq ko'rib ishlasangiz, shuncha siz aytgan natijani beradi. Uzoqlashtiramiz. Ko'rib turganimizdek, Ctrl D. Yo'q do'stlar, bu yerdan OK tugmasi. Mana do'stlar, ko'rib turganimizdek, deformatsiya perspektivdan qanday maqsadda foydalanishni ko'rib chiqdik. Agar faqatgina rasmda emas, mavjud boshqa narsalarda ham buni ishlatsa bo'ladi. Misol uchun, keling tekstga ishlatib ko'ramiz. Uchun oddiy bir tekst yozamiz. Keling reklama deb yozaylik. Reklama. Mana bizlar uni shunchaki oq rangga olamiz. Ozgina ten beramiz bu yerdan. Keling ozgina ten beraylik. Ten rangini qora qilamiz. OK. Va kattalashtiramiz o'zini. Endi bunga deformatsiya ishlatamiz. Buni OK. Redaktron, deformatsiya perspektiv. OK. Belgilaymiz. Deformatsiya olib o'tamiz. Endi buni pastga yopishamiz, past. Mana do'stlar, ko'rib turganimizdek, bu yerda tekstimizda deformatsiya perspektivdan foydalanib ajoyib bir rasm yuzaga keldi. Buni tekstga yoki bo'lmasam bannerga ishlatmasa ham bo'ladi. Boshqa bir nimalarda ham o'zingiz bu montaj jarayonida ishlatsangiz, ya'ni qo'llasangiz bo'ladi. Bugungi darsimiz mana shu deformatsiya perspektiv haqida edi. Agar ushbu video darsligimizdan biror narsani o'rgangan bo'lsangiz, albatta like tugmasini bosib qo'ying. Kanalimiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'ling do'stlar. Savollaringiz yoki bo'lmasa, qaysi mavzuda video kerak bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Bizlarda buguncha shular, keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr.